Mega loyihalar mavzusini davom ettirgan holda aytishimiz kerakki, bugun energetika tarmog'ida ham xorijiy kapital ishtirokida eksklyuziv loyihalar amalga oshirilyapti. Ochig'ini aytishimiz kerak. Ilgari xususiy elektr stansiyalari qurilishini tasavvur qilish qiyin edi. Chunki sohadagi xorijiy investitsiya miqdori 0 ga teng edi. O'zbekiston rahbarining tashabbuslari asosida energetika tizimidagi islohotlar yangi bosqichga chiqdi. Masalan, birgina Turkiyaning Aksa Energy, Chengiz Energy, Odash Energy kompaniyalari ishtirokida 6 ta yirik energetik loyiha amalga oshirildi. Yana 2 ta zamonaviy issiqlik elektr stansiyalarini qurish ishlari davom ettirilmoqda. Ushbu stansiyalarning umumiy quvvati 2300 megavatga yetadi. Investitsiya hajmi 1,5 milliard dollar. Albatta, ushbu majmualar O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik samaralarining yorqin ifodasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan bir guruh chet el investorlarini mukofotlash to'g'risidagi farmoni bilan Aksa Energy kompaniyasi boshqaruv raisi Jamil Kazanji hamda Chengiz Holding kompaniyasi asoschisi Mehmet Cengiz do'stlik ordeni bilan mukofotlangandi. Yangi yil arafasida Turkiyaning Anqara va Istanbul shaharlarida ushbu yuksak mukofotlar o'z egalariga topshirildi. Mukofotlarni topshirish marosimidan so'ng turk investorlari tahlilnoma dasturi uchun eksklyuziv intervyu berdi. Aksa Cengiz va Adas Energy bular o'z loyihalari bilan O'zbekiston energetika bozorining faol ishtirokchisiga aylangan turk kompaniyalari. 3 ta kompaniya qisqa davrda 6 ta loyihani muvaffaqiyatli yakunladi va bugun ularda 1000 megavatdan ko'proq elektr energiyasi ishlab chiqarilmoqda. Xo'sh, turk kompaniyalari nima uchun O'zbekistonni tanlamoqda? O'z tarixidagi eng yirik investitsiya mablag'larini aynan mamlakatimiz energetika tarmog'iga yo'naltirayotgan Aksa Energy boshqaruvi raisi Jamil Kazanji buning sabablarini shunday izohladi. En önemli nedenlerin başında Özbekistan'da Sayın Başkan'ın O'zbekiston prezidentining energetika tarmog'ini modernizatsiyalash qolaversa investorlarning 1 dollarni ham himoya qilishga qaratilgan muhim qarorlari, tashabbuslari va sa'y-harakatlari bizni O'zbekistonga sarmoya kiritish va loyihalarni amalga oshirishga undagan muhim omillarning dastlabkisi. O'zbekiston rahbarining ijobiy ma'nodagi inqilobiy qarorlari albatta turk kompaniyalarini ham to'lqinlantirmasdan qolmadi. Natijada Turkiyadan so'ng eng katta sarmoyamizni aynan O'zbekistonga yo'naltirdik va bu ishlarimiz davom etadi. İkinci omil esa o'zbek va turk xalqlarining mushtarak qarashlari, maqsadlari, madaniyatlarining birligida deb ayta olaman. Shuningdek, O'zbekistonning o'sib borayotgan demografik ko'rsatkichlari bunday loyihalarni aynan yurtingizda amalga oshirishimizga zamin yaratdi. Uchinchi omil o'zaro ishonch va yaxshi sheriklikdir. Bu borada O'zbekiston biz ishonadigan, suyanadigan, ishonchli davlat. Ta'kidlashim lozimki, O'zbekiston yetakchisining siyosiy qarorlarida kuchli va qat'iyatli bo'lishi bizning ishonchimizni yanada oshirdi. Janob Mirziyoyevning har bir qarori avvalo mamlakat taraqqiyotiga, xalqning farovonligi va boy bo'lishiga qaratilgan. Aldığı kararların, hızlı kararların Özbekistan'ın gelişmesinde inanılmaz etkisi olduğuna inanıyoruz. Siz guvohi bo'layotgan zamonaviy issiqlik elektr stansiyalari Aksa Energy'ning O'zbekistondagi dastlabki loyihalari. Ular yangi lokatsiyalar, Toshkent hamda Buxoro viloyatlarida amalga oshirildi va 1 yilda 6 milliard kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. 3 ta muvaffaqiyatli loyihadan so'ng Aksa Energy 4-chi loyihaga ham start berdi. Endigi manzil Qashqadaryo vohasining Nishon tumani. Buxoro va Toshkentda 9 ay gibi kısa sürede yaptık. Toshkent va Buxoro viloyatidagi loyihalarimizni qisqa fursatda 9 oyda tugatdik. Davlat tomonidan qo'llab-quvvatlov esa jarayonlarni tez fursatda bajarishimizga ko'maklashmoqda. Biz Nishon tumanida 4-chi loyihamizni amalga oshirishga kirishdik. O'zbekiston rahbarining bu loyiha tashabbuskori bo'lgani bizni g'ururlantirdi. Endigi maqsadimiz janob prezidentning ishonchini oqlash. Nishon tumani Talimarjon shaharchasidagi yangi 440 megavatli loyiha
loyihamizni ham 8-9 oy ichida bajarishni reja qilganmiz va 2024-yilning iyul-avgust oylarida foydalanishga topshiramiz. Avgustos veya Eylül'de inşallah. E'tiborlisi ushbu energetika loyihasining quvvati 400 megavatt va zamonaviy gaz porshinli elektr stansiyasi qurilishi uchun 250 million dollarlik xorijiy investitsiya yo'naltiriladi. Shuni aytish kerakki, gaz porshinli elektr stansiya mamlakatimiz energetika tarmog'i uchun yangi tajriba. Loyihaning o'ziga xos xususiyati shundaki, nihoyatda qisqa vaqt ichida maksimal quvvatda elektr energiyasi ishlab chiqara oladi. Masalan, bor yo'g'i 10 daqiqada ishlab chiqarish quvvatini 70% gacha, ya'ni 10 daqiqada 100% ga yetkazish mumkin. Nishon tumanida barpo etilayotgan elektr stansiya bilan Aksa Energy mamlakatimizdagi quvvatlarini 1140 megavattga yetkazadi. Biroq kompaniya shu bilan to'xtab qolmoqchi emas. Biz elimizdan gelen tüm imkanlarımızla Aksa Energy mamlakatingizning energetika tarmog'idagi potensiali yuqoriligiga ishonadi. Shu boisdan kelgusidagi rejalarimiz ham katta. O'zbekiston energetika tarmog'idagi ishlab chiqarish hajmini 2 gigavatga yetkazishni maqsad qilganmiz. Jengiz Energy O'zbekistonda ikkita eksklyuziv loyihani amalga oshirgan turk kompaniyasi, ya'ni Toshkent va Sirdaryo viloyatidagi zamonaviy elektr stansiyalar energetika tarmog'ini 460 megavattga kengaytirdi. E'tiborlisi, shu kecha kunduzda har bir loyiha 500,000 dan ko'proq xonadonni elektr bilan ta'minlayapti. Qibraydagi loyiha uchun bu gaz texnologiyasi tanlangan bo'lsa, Xovosdagi loyiha gaz porshinli texnologiyaga asoslangan. Yangi avlod elektr stansiyalarining qiymati 290 million dollar. Ahamiyatli jihati bu 100% to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya hisoblanadi. O'zbekiston bizim ana toprog'imiz. O'zbekiston bizning ona toprog'imiz. Janob Mirziyoyevning bizga ko'rsatgan e'tibori sabab mamlakatingizda o'z loyihalarimizni amalga oshirishga kirishdik. Hozirgacha 2 ta issiqlik elektr stansiyasini foydalanishga topshirdik. 3-chi loyiha bo'yicha qurilish jarayonlari ketmoqda. Albatta, bu loyihalarni ro'yobga chiqishida O'zbekiston rahbarining qo'llab-quvvatlashi bizga kuch va g'ayrat beruvchi qarorlarining ahamiyati katta. Biznes vakillari investorlarning yo'lini ochib, ularga sharoit yaratib beruvchi kuchli siyosat natijasi deyish mumkin. O'zbekiston kompaniyamiz uchun katta ahamiyatga ega. Sarmoya kiritishga ishonchli davlat sanaladi. Loyihalarimizni amalga oshirishda hech bir muammoga duch kelmadik. Har bir jarayonda O'zbekiston rahbari boshchiligidagi katta jamoa bizga ko'makdosh bo'ldi. Turk kompaniyasining O'zbekistondagi 3-chi issiqlik elektr stansiyasi jahon energetika tarmog'idagi eng zamonaviy loyihalardan biriga aylanadi. Yuqori foydali ish koeffitsiyentiga ega quvvat Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanida qurilmoqda. Uning quvvati 550 megavatt. Tasavvur hosil qilish uchun stansiya bir yilda 4 milliard 400 million kilovatt soat elektr yetkazib beradi va bu Jizzax viloyatining ehtiyojini 100% qoplaydi degani. Bizim yeni yapacağımız %58. Yangi barpo etilayotgan loyihamizning foydali ish koeffitsiyenti 58%ni tashkil etadi. Ya'ni bugun O'zbekistondagi issiqlik elektr stansiyalarida 1 megavatt elektr energiyasini olishga ishlatilayotgan tabiiy gazdan 2,5 megavatt energiya olish imkoniyati paydo bo'ladi. Maqsadimiz ushbu loyihani o'z vaqtida ishga tushirib, xalqning xizmatiga topshirish. Ayni maqsadda kompaniyamiz bilan bor diqqat-e'tiborimizni mazkur loyihaga qaratganmiz. 3 ta loyihani amalga oshirish natijasida O'zbekistonga kiritilgan sarmoyamizning umumiy miqdori 1 milliard dollarni tashkil etadi. Bu 100% xorijiy kapital hisoblanadi. Biz ona yurtimiz O'zbekistonda yangi loyihalarga qo'l urayotganimizdan g'ururlanamiz. Jizzax vohasida shu kungacha issiqlik elektr stansiyasi yo'qligini hisobga olsak, yangi loyiha bilan hudud o'zining ishonchli energetik quvvatiga ega bo'ladi. Çok güzel değerlendiriyorum. Gerçekten çok kafa patlatıyorlar. Bugun O'zbekiston energetika tarmog'i katta tezlik bilan modernizatsiya qilinmoqda. Bu jarayonda esa sifatli, arzon energiya ishlab chiqarilishi uchun xorijiy sarmoyadorlar faol jalb etilmoqda. O'z navbatida ularning ishonchini oqlash yo'lida tinimsiz islohotlar amalga oshirilayotgani ham barchaga ayon. O'zbekiston kuchli iqtisodiyotga ega bo'lish maqsadida tinimsiz harakatda.
Dünyanın ko'plab kompaniyalari esa mamlakatingizga sarmoya kiritishga shoshilmoqda. Bu esa O'zbekiston allaqachon dunyo e'tiborida ekanligini anglatadi. Davlatimiz rahbarining farmoniga muvofiq mamlakatimiz iqtisodiyotiga investitsiyalarni jalb etish, samarali innovatsion loyihalar va qo'shma dasturlarni amalga oshirish borasidagi alohida xizmatlari uchun bir guruh chet ellik investorlar, xususan Aksa Energy kompaniyasi boshqaruv raisi Cemil Kazancı hamda Cengiz Holding kompaniyasi asoschisi Mehmet Cengiz Dostlik ordeni bilan mukofotlangan edi. Turkiyaning Ankara va İstanbul shaharlarida ushbu yuksak mukofotlar o'z egalariga tantanali tarzda topshirildi. Ben çok mutluyum. Bu yaşıma da kadar. Men O'zbekiston prezidentiga o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Shu yoshimga qadar hech qanday mukofotga ega bo'lmaganman. Davlatingiz rahbarining farmoniga asosan ushbu orden bilan taqdirlandim. Ko'rsatilgan bunday e'tibordan boshim osmonga yetdi. 8 oydan keyin Ta'lim Marjonni ham ko'rishdasiz. İnşallah, inşallah. Ben Cumhur Başkanıma tekrar saygılar, sevgiler sunuyorum. Davlatingiz rahbarining e'tibori va ushbu yuksak mukofotning men uchun qiymat yuqori. O'zbekistondagi yangi loyihalar bilan bizga bo'lgan yuksak ishonchni oqlash yo'lida mehnat qilamiz. Shu maqsadda tinimsiz izlanish va harakatdamiz. Ha, turk kompaniyalari yangi loyihalar ustida izlanishdi. Demakki, O'zbekiston energetika xaritasida yangi quvvatlar ham arifmetik progressiyada o'sib boraveradi. Uzoqqa bormaymiz, 2020 yilgacha turk kapitali ishtirokidagi quvvatlar 0 ga teng edi. Bugun bu ko'rsatkich 1000 megavattdan oshgan. 2024 yil yakuni bilan yana deyarli 1000 megavattga ko'payadi. Bu juda muhim, negaki quvvatlar qancha ko'p bo'lsa, rivojlanish shuncha tezlashadi. Energetika tarmog'idagi bugungi sa'y-harakatlar esa optimistik kayfiyat uyg'otadi.